Yozuvchi, shoir, tarjimon, dramaturg. 20 asr o'zbek adabiyotining ulkan namoyandalaridan biri. O'zbek romanchiligining asoschisi Abdulla Qodiriy. 1894-yil 10-aprelda Toshkent shahrining Eski Jo'va mahallasida tavallud topgan adibning otasi Qodir bobo xon beklar qo'lida sarbozlik qilgan. Abdulla Qodiriy adib va shoir sifatida 1912-yillarda faoliyat boshlagan. To'y, ahvolimiz, millatimga, fikr aylagil kabi she'rlar, baxtsiz kuyov dramasi, juvonboz hikoyasi uning ilk asarlaridir. Qodiriy shunday xotirlaydi. 1913-yilda chiqqan Padargo'sh ta'sirida Baxtsiz kuyov degan teatr kitobini yozib yuborganimni o'zim ham payqamay qoldim. 1915-yilda yana shu yilda teatrlarda chiqib turgan hikoya va romanlarga taqlitdan juvonboz otli hikoyachini yozib noshir topilmaganidan o'zim ham nashr qilib yubordim. Nikolay taxtdan yiqilgandan keyin oddiy xalq militsiyasiga ko'ngilli bo'lib yozildim. Adib qizg'in yozuvchilik faoliyati bilan birga tarjima bilan ham shug'ullangan. U 1928-yili tatar fizik olimi Abdulla Shunosiyning fizika asarini, rus yozuvchisi Nikolay Gogolning Uylanish, Anton Chexovning Olchazor asarlarini o'zbek tiliga mahorat bilan tarjima qiladi. 1934-yilda Qozon shahrida nashr etilgan to'la ruscha o'zbekcha lug'atni tuzishda ishtirok etadi. Shubhasiz, Abdulla Qodiriyning o'z asarlari ham bir qancha dunyo tillariga tarjima qilingan. Uning O'tgan kunlar romani 1928-yildayoq Ozarbayjon tiliga, Mehrobdan chayon asari esa 1935-yilda tojik tiliga tarjima qilinadi. Abdulla Qodiriyning asarlari ko'plab Sharq va Yevropa mamlakatlarida e'tirof etiladi. Kitoblar hamon rus, qozoq, uyg'ur, nemis, tatar, arab, italyan, ingliz tillariga tarjima qilinib kelinmoqda. Moziyga qarab ish ko'rmoq xayrlidir, deya boshlanadigan Abdulla Qodiriy qalamiga mansub O'tgan kunlar romani o'zbek adabiyotining roman janridagi ilk asaridir. Shu bilan yozuvchi o'zbek romanchiligiga asos solgan. 1922-yil Inqilob jurnalida romandan boblar e'lon qilinadi. 1924-yil 1926-yillarda har bir bo'limi alohida kitob holida nashr etiladi. Mehrobdan chayon o'zbek adabiyotining ikkinchi yirik romani ham Abdulla Qodiriy qalamiga mansub. Mehrobdan chayon romani 1928-yil fevralda yozib tugatilgan. 1929-yil Samarqand shahrida bosilib chiqqan. Bu roman mavzusi ham o'tgan kunlar mavzusiga monand xon zamonlari davridagi o'zboshimchaliklar tasvirlangan. Abdulla Qodiriy 1937-yilning 31-dekabrda xalq dushmani sifatida hibsga olinadi. 1938-yilning 4-oktyabrida yozuvchi 9 oylik xo'rliklardan so'ng cho'lpon Fitrat kabi maslakdoshlari bilan birgalikda otib tashlanadi. Adib qamoqqa olingandan so'ng uning asarlari zararli deb topildi. O'tda yoqildi, kutubxonalardan yo'qotildi, o'qish taqiqlandi. Kimning qo'lida O'tgan kunlar romanini ko'rib qolishsa darhol qamashdi. 1957-yilda Abdulla Qodiriy rasman oqlandi, ammo uning otib tashlanganligi haqidagi ma'lumot, o'limidan so'ng oqlanganligi haqidagi ma'lumot kabi uzoq yillar mobaynida sir saqlandi. 1991-yilda Abdulla Qodiriyga Mustaqillik ordeni, Alisher Navoiy nomidagi davlat mukofoti berilgan.